Salton obunachilari, bugun sotuvimizda Gazel velosipedimiz. Gollandiyada ishlab chiqarilgan. Ramalar duralumin, oldida amortizatorlari bor, 28 razmerda. Diskalari alyumin, pistonli, pol piramida. Oldi generatorlari bor, amortizatorlari ham bor. Holatlari ideal holatda. O'zining emblemalari bor, Gazel, faralari ham bor. Egari tagida amortizatorlari bor. Egarlari o'ziniki, italyanskiy. Защитниклari сплошной. Nexus японский аппарат. Rollari gradusli bo'ladi, ручной. Ikkita skorosli Nexus apparat. Velosipedimizning narxini 2 200 000 so'm qilib beramiz. Pastda nomerlar qoldiramiz, aloqa chiqsanglar bo'ladi.